Ассаламу алейкум, YouTube көрөрмандар жана менин подписчиктерим. Бул видеодо арабаш баалар, койлордун арабаш баалары болмокчу. Аккаунттан алыстабай, алдын ала бир лайк, бир подписка баса кетиңиз. Ар бир басып аткан лайк жана подпискаңыз менин эң күч кубатымдын себеби. Болду. Шап, канчадан экен буларыңыз? 19,5дан алдыңыз, э? Кайсы жака кетет эке? Баткенге, а? Өткөндө эми бир видео түштүңүз эле ТикТокко, адашпасам. Бул канча башы берди акам? Жети баш, э? Козу кочкорлор баары. Жакшы жеткизип алыңыз анда, акам. Туугандар, көбүрөөк көргүм келет, көбүрөөк билгим келет десеңиз, YouTube каналыма кириңиз. YouTube каналымдын ссылкасы каналымда болот. Ошо ссылканы басып кирип кетсеңиздер болот. VPNди жандырууну унутпаңыз эң биринчиден. Бул видеодо арабаш баалар, оптом баалар болмокчу. Азыр. Канчадан дейсиз, акам? 17, 17. 17ден, э? Баары эле козу кочкор бар окшойт, а? Канча баш, акам? Общий могулар менен кошулуп канча болуп калат? Бул баардыгы бирге 17 экен. 17 баш, э? Бул жерде канча дедиңиз бая? 19,5 булар. 19,5дан, э? Булар 17ден. Алдык да. А, жакшы, ака. Баткенге кетет экен. Каягына кетет дедиңиз? Баткен өзү. Өзү, а? Центрине. Шеп, канчадан экен буларыңыз? Козуларыңыз. Я. Оптомго канчадан болуп калат? Канчадан канчага чейин ошондо? Я, айт, майли, ака. Ээсин айткысы келген жок, туугандар. Шеп, канчадан экен буларыңыз? 25. 25тен. Тандамайгабы же оптомгобу? Оптомго, э? Тиштери кандай булардын? Баардыгы эле козу кочкор бар, э? Канча баш бар бу жерде, ака? 10 баш, э? Бербеген ценаларыңыз кандай болуп калды? 22, 23 ар кандай. 22, 23төн болуп бербедиңиз, э? Тандамайга. Шап, канчадан экен буларыңыз? 15тен. Тандамайгабы же оптомгобу? Оптом. Оптомго, э? Канча баш бар бу жерде, акам? 18 миң. 18 баш, э? Кочкор барбы? Козу кочкор барбы? Бербеген ценаларыңыз кандай болуп калды? Ар кандай сурап. Эң потолок, акам? Болду. Бол эле экен, а? Шап, канчадан болду? Үчөө 40 миңге алып чыгып кетип жатат, туугандар. Шап, канчадан экен буларыңыз? Тандамайгабы же оптомгобу? Тандамайга 20 миңден, а? Баары эле козу кочкор бар окшойт, а? Канча баш бар бу жерде? 32 баш калды, э? Бербеген ценаларыңыз кандай болуп калды? 20 миңден бери сатып атасыз, э, 20 миңден, а? А, жакшы, акам. Шеп, канчадан экен буларыңыз? Алдыңарбы, э? Канчадан алдыңыздар? 9 миңден. 19 миңден, э? 19, 19,5дан алдыңар, э? Тиштери бар эле козу бар окшойт, э? Козу эки тиштер, э? Кочкор барбы баары? Баары кочкор. Канча баш бар бу жерде? 34 баш, э? Каяка кетет, тууган, бул? Ушул жерде эле, э? Жакшы жеткизип алгыла анда, тууган. Шеп, канчадан экен буларыңыз? Айтыңыз, 22 миңден, ака. 22 миңден, э? Оптомбу же тандамайгабы? Оптомго, э? Тандаган 35тен. 35тен тандамайга, э? Канча баш бар бу жерде? 23 баш. 23 баш, э? Тиштери кандай болуп калат? Тиштери бардыгы козу. Козу бар, э? Баары эле козу кочкор бар. Ооба. Канчадан сатып атасыңар? Айбек базар кабар, YouTube. Айбек базар, а? Аха. Канчадан сатып атасыңар, тууган? Көп. 25тен, 27тен саттык. 25, 27 баш. 27ден саттыңар, э? Канча баш бар дедиңер? 23 баш. 23 баш, э? Канчадан экен, шеп, буларыңыз? 23тен. 23төн, э? Тандамайгабы же оптомгобу? Оптомго, э? Тиштери кандай болуп калат булардын? Козулар. Козу кочкор бар, э? Козу кочкор бар. Канчадан сатып атасыз, акам? Сата элекмин. Сата элексиз, э? Өзү канчага бербедиңиз? Берилбеген ценалары. 20дан берем. 20дан бербедиңиз, э? Канча баш бар дедиңиз? 29. 29 баш, э? Канчадан алдыңыздар, шеп, буларды? Булар 11 штук. 21 миңден алынды, э? 11 штук, э? А, могу үчөө чоңураактарбы, э? 53 миң. Тиштери кандай болуп калат булардын? Козу бар, э? Баары эле кочкор бар, э? 20 канча баш дедиңиз? 14 баш, э? Канча экен, укам, бул койлоруң? 16дан. Тандамайгабы же эмнеге, оптомгобу? Тандамайга, э? Тиштери кандай? Баары эле козу окшойт, а? Кочкор барбы? Баары кочкор, э? Канча баш бар бу жерде? Сегиз баш, э? Бербеген ценаларың? Билбейсиң, атаң гана? Атаң наракка, атасы наракка кетиптир, туугандар. Шеп, канчадан экен буларыңыз, кочкорлор? 25тен, э? Тандамайга, э? Тиштери кандай болуп калат? Жарган жок эми. Козу кочкор бар, э? Бербеген ценаларыңыз? 23төн берген жоксуз, э? Канчадан экен, укам, буларың? Чоң солуктар 21ден. Чоң солуктар 21ден, э? Тиштери кандай чоңдордун? 8, 6. Сегиз тиш, алты тиштер, э? Наркыларыңчы? Кичинекейлер 13төн. 13төн, э, кичинекейлер, э? Бербеген ценаларың кандай болуп калды? Чоңдор 18,5ден. Чоңдорду 18,5дан, а кичинекейлердичи? Алар 11,5ден. 11,5дан болуп калды, э? Кичинекейлер эркек, ургачы барбы? Аралаш, э? Канча баш бар бу жерде өзү негизи? Общий. 13. 13 баш, э? Чоңу канча болуп калат? Чоңунан бирөө, экөө, үчөө, төртөө, бешөө. Бешөө, э? Сегизде кичинекей экен да анда. Шап, канчадан экен буларыңыз? 25тен, э? Тиштери кандай? Төрт тиштен өйдө, э? Канча баш бар бу жерде? 10 баш? 10 баш экен, туугандар. 25тен сурап атыптыр. Бербеген ценаларыңыз кандай болуп калды? 21ден берген жоксуз, э? Канчадан экен, шеф, буларыңыз? 23төн. 23төн. Тандамайбы? Жок, койдон башкасы, козулар. А, козу барбы? А, Сары кой 30 миң. Сары кой 30 миң, э? Бербеген ценаларыңыз кандай болуп калды? Койду 27ге берип едим. Козуларды 19 миңден берип. 19 миңге. Коюңуздун тиши кандай? 4 тиш. 4 тиш, э? Булар козу. А, канча баш бар бу жерде? 11 баш мына кой менен. 11, 11 баш. 10 баш бир коро козу бар. А, жакшы экен. Аба, канчадан экен? 22ден, э? Тиштери кандай? 2 тиш. 2 тиштен 4 тишке чейин, э? Канча баш бар бу жерде? 10 баш. 10 баш, э? Оптомбу же тандамайгабы? Тандамай. Тандамайга, э? Шеп, кимден экен булар? Сизденби? Канчадан экен, шеп, булар? 25тен. 25тен, э? Тиштери кандай? Тиштер 4 тиш, 2 тиштер. 4 тиш, 2 тиштер, э? Бербеген ценаларыңыз кандай болуп калды? 19,5ден бербей. 19,5дан берген жоксуз, э? 1, 2, 3, 4, 5, 6 баш экен, э, мына менен, э? О, кичинекей канча, мына байланып турганыбыз? 21. 21, э?